Tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir. Abdulla Avloniy. Giyohvandlik bu erkinlik emas. Giyohvandlik qul bo'lishidir. Giyohvandlik orzularni o'ldiradi. Oilalarni parchalab, kelajakni qorong'ulikka tortadi. Biz hayotni tanlagan avlodmiz. Giyohvandlik kelajak dushmani, hayotni sev, giyohni emas. Men sog'lom ong, toza qalb, yorqin kelajak tarafdoriman. Giyohvandlik kelajak dushmani. Giyohvandlik asr vabosi. Biz sog'lom turmush tarafdorimiz. Giyohvandlik umr zavoli. Giyohvandlik orzularga emas, jarlikka yetaklaydi. Biz Giyohvandlikka qarshimiz. biz Sog'lom hayot tarafdorimiz. Giyohvandlik vositalari ularning analiklari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish, shuningdek ularni qonunga xilof ravishda o'tkazish 10 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 273-modda.